Voy. To'xta, to'xta, to'xta. Voy, endi maktab ham chiqib qolibdi. Nimaga? Bugun maktab bor, yaxshiyam nima qilaman. Hamon buzildi ekan, hozir. Xo'p. Shunday balkondan qaraychi. Xo'p, hamma ekan. Shukrona. Hop. Ha, salomlashdim esdan chiqdi. Sizlar bilan men Histrix. Va bugungi videomizda biz maktab videosini o'ynaymiz. Xo'p, endi bizning chiqishimiz kerak. Kasab. Endi singlimni uyg'otishim kerak. Turmayapti. Shu vaqtgacha ham turmaydimi? Soat 8 bo'ldi. Katta mahalla yurganmiz. Shaharmi, qishlog'mi, qishloqdan yaxshi. Oh, juda ko'p narsalar qo'yganmiz bu yerga. Hop, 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 hop. Endi chaqirishim kerak. Singlim, Hozir. singlim. Hozir mana. Kiravering. Voy, uzr, Ey, ey, uzr, uzr. urmang. Sen maktab narsalaringni oldingmi? Nega uxlayapsan? Aa, esimdan chiqib qolibdi. Maktab narsam o'zimda ekan. Ol, bo'pti, ketdik maktabga. Ketdik. Endi maktabga yugurishimiz kerak, ketdik. Ustoz so'kib bermasa bo'ldi yana. Ha. Orqamdan yur, tezlash, tezlash. Yur. Tezlash. Urmang. Bitta tezlash. Fermada ham narsalar o'sibdi. Ketdik, mana. Ustoz so'kmasa bo'ldi endi. O, bufetchi ayol ham o'tiribdi ekan. To'xta, yop eshikni. Yop. Hop. Assalomu alaykum, xola. Assalomu alaykum, xola. Yaxshimisanlar? Ustozing senlarni mendan so'radi. Agar kech qolishganingni bilsa, senlarni so'kadi. Gap eshitishing mumkin. Hech narsa olmaysanmi aytgancha? Yo'q, siz olmaymiz. Xola, men. Bo'pti, bo'pti, borish tezlar. Sekin, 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 jim, jim, jim. Sekin yur. Ha, assalomu alaykum, ustoz. Assalomu alaykum, ustoz. Kech qolganim uchun uzr, yaxshimisiz? Nega kech qolishding, ahmoqlar? Senlarni deb endi darsdan o'tmashim kerakmi? O'tir joyingga. Xo'p. Agar bugun darsdan yaxshi o'tishmasang, nazoratga olaman. 2 qo'yaman, yo'llarni ham 2 qo'yaman, kunlarni ko'mga ham 2 qo'yaman. Endi o'zlaringlar ko'rish. Senlar har desa boshga chiqib qolishasan. Boramiz, ustoz, kechiring. O'tir joyingga. Hop, ustoz. Bugungi mavzuyimiz matematikadan nazoratchi bo'ladi. Qani kitob daftaring? Hozir mana oldik. Ruchkang bormi? Ha. Ruchkang bormi? Buni ham olay, ustoz. Gaplashmasdan o'tirish. Mana daftar. Gaplashganimiz yo'q-ku, ustoz. Gaplashganimiz Gap qaytarma. Ajaja. Ey, nega gap qaytaryapsan sen qiz? Ustoz, kechiring. Mayli, daftaringga yoz. Hop. Yozish kerak. Xo'sh, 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 yozdik, yozdik, yozdik. Hop, hop. Nega o'rningdan turding? Ustoz narsani qo'ygan. O'tir joyingga. Hop, hop, hop. Hop. Hop, endi nima qilamiz? Yozib o'tiribdi. Voy, senga katta xolangni uyimi deb o'tirasan? Ha, hozir, hozir. Ustoz, Pastga tushib chiqay. Mayli, tushib chiq. Hop. Endi yaxshi, yaxshi. Kerak, nima qilish kerak? Assalomu alaykum, bobochi xola. Siz necha marta so'rashasan o'zi? Ay, esimdan chiqib ketdi hamma narsa o'zi. Mani ham g'alati bo'lyapti-da, boshim og'riyapti. Nega o'zi chiqib olding, tushib olding pastga? Ustozing so'kmaydimi? Ustozimdan javob so'raganman. Ha, aytgancha suv bering. Puling bormi? Voy, pulim yo'q, pulim yo'q, pulim yo'q. Mayli, bitta suv olib tur, ertaga berasan. Narxi qancha? Ikkita olma olib turadi. Xo'p, ertaga beraman. Xo'p, rahmat. Xo'p, endi joy ko'rish. Voy, mazza, mazza. Endi oddiy suv olib olay. Maktabdan chiqib ketganimni ustozim bilmaydi. To'g'ri bermayman. Tezroq eshikni yop, maktabga sovuq kelyapti. Qayerga? Tushunmadim. Ay, o'yindan chiqib ketishi kerak. Hozir keladi. Bolalar, shunaqa qanaqadir nosozliklar bo'lib qoladi. Endi o'zinglar keyin ko'raverasizlar. Mayli. Hozir kelarimgacha men kutib turaman. Nima qilyapsan? Ay, o'zim o'ynayapman. Ay. Mana bu go'sht kerak bor edi. Mana bu go'shtni nima qilasanlar? Qaydan olding o'zi buni? Tepadan oldim. Ay, yo'qot, shunaqa narsani qo'yishganmikin, ay, meni esimda ham yo'q bu narsa. Kim qo'ydikin, tovar olib kelgan odam qo'ygandan. Mayli, oxirgi kelar. Tezlar. Endi bular yomon chiqib ketishdi. To'xta, daraxtni yerga axlat tashlash mumkin emas. O'sha chiqlarni betiga qarab bera olaymi? Ey. Ne? Daraxtga emas, o'ziga. Nima? Nega menga axlat tashlayapsan? Mana so'z joy joy qo'yib qo'ydim. Ichmadim, tegmadim. Ha, nima deganini bildingmi? So'z joyiga qo'yib qo'ydim, nima? Ha, yaxshi. Olaymikin desa. Olaman. Voy, bitta narsa qildi, ahmoq. Yo ol, yo qo'y. Menga ham pul kerak. Shunaqa gapirma, pul kerak deb aytyapti. Bolalar, dars tugadi. Ustoz meni ko'rmadi, yoki darsni o'tadi. Do'kon, ertaga narsalar mavzuga tushgan ekan. Bo'pti, joyi ham qo'ygan. Bo'pti, joyi ham qo'yganmiz do'stlar. Okey. Ko'paytirib dam olishimiz kerak endi. Oy. Film qachon bo'ladi bilmadim. Zerikib ketdim o'zim. Undan birga bir PvP o'ynayman deyapman. Bugun maktab yo'q, yakshanba. Mana buni joyiga qo'yib, PvPga boramiz. Para. Men sizlarga hozir u kelguncha mana shaharimiz bilan tanishib chiqaman. Bu boks joyi deyiladi. Ular stol qasr qo'yganmiz. Bu ukamni qasri aslida. Meni qasrim u yoqda ko'p. O'zim ukamni qasri. Bu esa PvP. Menga eng yoqqan joylardan biri. Maza qilib PvPda o'lchashlarni qilishni qaranglar, o'zim qilaman. Maza qilib parkurlar qilib, mana qilib, o'lchashlar maza qilib. Oy. Maza qilib o'lchashlar. Oy, kim o'tirdi? Nima oladi? O'zim qurganman. O'p, yana. Bu ham ukamni yo'tilli. Singlim emas, ukam, u ferma. Bu game zone, o'yin zonasi. Buni ham o'zim qurganman, zerikishdan bega. Qanday narsalarni qurib o'ynasanglar bo'ladi o'yinda. Bu o'yinga xullas bir narsalar qurib o'ynaverasizlar bu yerga o'yin. U esa maktab o'zinglar ko'rganlardek og'ochli kirpich. Bu esa effekt maydoni. Lekin hozir biz videoda effekt ishlatmaymiz. Mayli, lekin ishlatsak. Effekt qilinglar, o'yin tomonni qaranglar, o'yin tomonni. Mayli, bu yerda clear effect, effektlar tozalovchi narsa bor. Okey. Hozir ko'raylik. Bu ob-havo tozalaveradi. Singlim ham kiryapti shekilli, gapiryapti hozir. Bu kech payt tushiradi, bu yo'l tushiradi, bu oddiy narsa ko'rayotgan nimaga komandalarga joylashtirib, manaqa qilib o'ynaymiz-da. Xullas, endi singlim kirguncha tanishib chiqdim. Bu qanaqa kishiroq firma, bu ham ukamnimi? Aslida birinchi uyim meni. Bu super effects deb qo'yganman ular ularnikidan. Xullas, bu qilich ko'rgazmasi deb qo'yganmidim, esimda qanday qilish ko'rgazmasi. Bu esa qamoqxona, jazolanuvchi. Ay, sening gapimga kirmasam, shu yerga qo'yib qo'y. Uy, baba. Bu axlat tashlaydigan joy. Masalan, nimadir olsak, domni. O, mana kirdi singlim, mana gul oldim masalan. Gullab turib axlatga tashlab yuboramiz. Mana, Ye, akam xo'p. darsi tugabdimi? Ye, Voy, sen qolib ketding-ku. Uzr. Esimdan chiqib qolibdi. Ham choy ham ichmabman, choy ichib olay. Keldi, sen bilan birga bir PvP olaman deyapman. Obunachilar ko'rmoqchi ekan. Qani, sen bilan bitta PvPni ko'rib qo'yaylikchi, yurchi. Qanaqa bo'ladi? Men olman, ololmayapman. Olma, tegma. Ha, Tegma nega deyapsan ahmoq? Hali beri tovar olib kelganim yo'q-ku. Ketdik. Tepangizga. Yey. Yur, men ko'rsataman. Men yoqqa yur. Voy, qanisi eshikni yopdingizmi? Qilich olib ol o'zing bilan. Yur, uyingga borib qilich olib kel. Ketdim men. Uyingga borib qilich olib kelsa, qani bitta sen bilan ham urushib ko'ramiz. Uyim mayada meni, yangi uy. Unga ham yangi uy qo'yganman. Mana piramidalar bor, quduq bor. Xo'sh, turonani eshigini. Bu o'ta katta ferma. Ichida mol, qo'y, eshak, balobatlarlar bor. Ho'kiz, shunaqalar bor. Qalaysalar mol? Mana nima qilaman men bizlar? Bilmam, rosa uzoqda. Pop, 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 pop. Qilich olib kelib ol o'zingga. Oddiygina qilich kerak. Bolta olaylik, bolta olamiz, bolta yaxshi. Endi yerdaman hozir. Qani do'stlar, endi PvPni ko'rasizlar birga bir PvPni. Davay, oldingmi qilichingni? Yo'q, hozir. Balkim o'yna olaman, balkim o'yna olmasman. Anchadan beri umuman PvP o'ynamaganman, o'ynamadim. Ukam bilan bir marta o'ynadim. 3-4 kun avval. Xo'p, videolarni ham joylab turaman do'stlar. Kanalimizga 50 ta bo'lmoqchimiz do'stlar. Iltimos, shunga obuna, shu kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. 50 ta bo'laylik do'stlar. Undan ham qiziq-qiziq videolar chiqaraman do'stlar. Просто sizlar obuna bo'lib qo'llab-quvvatlaversanglar bo'ldi do'stlar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Tekin u. Yur ketdik. Bor, PvPga ro'paringni qilich turib tashlab bor. Do'stlar, kanalimga hissiylar qo'shib obuna bo'lib qo'ysanglar zo'r bo'ladi. Qorong'uni Men ham tutib sizlarni o'ynaylik. jigarlar. Yo'q. Jigarlar, davay, ketdik bosamiz. Obuna menga yordam bergan bo'lasizlar, bo'ldi. Ketdi. Voy, bildim. Qo'limdan kelmay qolibdi do'stlar. Ay, akajon. Buzmaysan seni. İyi, buzilib ketyapti. Emas. Ke. Oy, jonim oz qoldi. Yaxshiyam uyimda tug'ildim a. Mayli, chop tezroq. Yana bitta. Yaxshiyam qamoqda emasman. Qamoqdan bo'lmasa o'zim chiqarib beradi. Давай, kiy, kiy. Do'stlar, agar xudo xohlasa keyingi videomga bu video, mayli, bu video 50 ta layk yig'sa, keyingi videomga parkurdan o'tgan videolarimni chiqaraman. Video olaman parkur. Ko'proq obunalar ko'payib ketsa, 50 tadan oshsa ham mayli. Nima gapirsa bo'ladi. Xullas, endi agar 50 ta obunachi bo'lsa ham zo'r bo'ladi. Agar bu video 50 ta layk yig'sa, men keyingi videoga parkur video chiqaraman. 50 tadan oshsin deb kutmoqdamiz biz. 50 tadan oshiringlar iloji bo'lsa. Voy, baqa kerak. Voy. Yomonami? Ya men aytgancha men oldindan salomlashmabman. Sizlar bilan ko'rishganimdan yaxshi kayfiyatdaman. Qani, Xursandman-da. mang. Shunaqa. Voy. Ha, qo'lim kelmayapti, do'stlar. Bo'ldimi? PvP o'ynamaymizmi? Deb hazillashdim. Uy! Oy oy oy. Yo'q, nima ham edi o'g'lim. Bilsanglar do'stlar, shortslarimni ham juda zo'r nima qilib chiqaryapman, clutchlar, water drop, obunalarni bosinglar. Water drop, yana tepadan suvga tushish, shunaqalar ham joylaganman. Bugun joyladim bir ikkita video. Juda tez to'lib ketyapti, rahmat sizlarga. 284 ta, 183 ta, tezroq ko'paytinglar. Oy oy oy, bo'ldi, PvP tugadi do'stlar. Ko'rishga. Endi nima o'ynaymiz? Endi yana boshidan boshlab bir balo o'ynaylik. Yo'q. Hop. Nima qilamiz? Meni do'koncha o'ynaylik, bo'lmasa men do'konim bor-ku. Bitta videoni o'zi do'konchani videosini olmaysan-ku, rahmat. Mayli. Keyingi videoga ham balkim do'koncha videosini chiqarishim mumkin. Ana sizlar bilan ko'rishganimiz yaxshi bo'ldi. Ana men endi uyimga sizlarni ko'rsataman. Qani, men uyim topa olmayapman deb hazil. Mana oltinli uy seniki, ahmoq. Oltinli uyam, mana bu uyam meniki. O'ng'aylar, juda zo'r narsalar qo'yganman. Armor, torch, choy ichadigan joy. Xo'p, mana meni qasrim do'stlar. Qaysi biri zo'r chiqqan 1 dan 10gacha baholab kommentariyga yozaveramiz. Bu meni qasrim, undan oldingi ko'rsatgan qasrim ukam qasriga. Bu mana meni qasrim. Bu meni birinchi uyim edi. Mana bu tillali uyimniki akamniki deb menga beradi, bervoradi. Xo'p, endi buni 1 dan 10gacha baholab kommentariyaga yozib yuborsanglar, xursand bo'lardim. Kimniki zo'r chiqqan? Menikimi yoki ukamnikimi? Bu meniki. Qaysi qasr yoqqan bo'lsa, o'zinglar yozasizlar. Bu yoki narigi mana. Bu qasr bilmayapti. Tepasida bor. Bu tepaga chiqadigan bu ikki qavatli qasr. Xullas, tepadan bu kamonchilar bo'ladi. Judayam qiyin, lekin parkurga ham uncha-muncha qiziqmayman. Lekin yaxshi o'yin. Yo'q, mana. Tamom, bor, otira bo'ladi. Hech kim yo'q-ku. Ya, mana bu nima edi? Ha. Qanday do'stlar? Seni checkpointni bilmagan holda. Endi men gapiraman. Uxlaylik. Shu qanday do'stlar? Ko'ringani ham yo'q edi-yu. Qanday checkpoint? Bilmagan joyga o'tirdi, teyib qoldi. Endi bugundan boshlab meni snayper deb chaqirasizlar. Men uxladim. Ha, uxlamay ketyapman uyimga. Yo'q, haliyam. Mayli, uxlayver. Yo'q, men uxlamayman. Kelinglar, men sizlarga olmoshlarim qanchaligini ko'rsataman. Mana olmos pullar deyiladi biz tomonda. Hop, endi Mana bunisi bu esa g'ishtlar deb yozib qo'yganman. Bular esa nonlar. Oy. Bular esa olmalar. Easy deb turibdim, peaceful. Hozir videomizda mob chiqqani yo'q, chunki peacefulga qo'yib qo'yganman. A, gapirmay tur, obunachilarga biroz gapirib olay. Ey, men ham gapiraman. Axlat. Aa, sen video olganing yo'q, ahmoq. Bo'ldi, uxla. Oh, bo'ladi. Do'stlar, mana bugun ko'rgan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi kommentariy, like va подписчик sizlardan kutib qolaman. Agar tezroq 50 ta bo'lsak, yangi video ham qo'yaman. Yangi videomiz endi o'ylab ko'ramiz. Post joylayman. O'zinglar agar menda ungacha ko'p ovoz yig'sak, qaysi biri ko'p ovoz yig'sa, mana post qo'yaman. O'sha videoni olishga harakat qilaman. Telegram kanalimga ham obuna bo'lsanglar bo'ladi. Tezroq 50 tadan ham oshaylik. Video tagida ссылка da qo'yib qo'ygan bo'laman. Ссылка si bor. Ko'proq ko'ringlar bizni videomizni. Yoki mana hozir ekranda ham chiqib qolishi mumkin, chiqib qo'yadi. O'shanga Telegram kanalimga kirib obuna bosib qo'ysanglar bo'ladi. Telegram kanalimga ham shu videolarni nima qilamiz joylayman, do'stlar. Tezroq 50 ta bo'lsak, undan keyin bilamiz, yana videolar joylaymiz. Ha, bu qasr bilan narigi qasrga baholash izlardan chiqmasin, bir davomgacha baholayman. Bu qasr meniki, narigi qasr meniki. Mayli do'stlar, sog' omon bo'linglar. Sizlar bilan men o'sha Histrix edi va bugungi videomiz esa o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, do'stlar. Xayr.